beksobirovni qashqarbob bilan faqat yulduzi bilan yonma yonda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi va yaqindagi konsertda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi o'xshaydi menimcha. xudo xohlasa tayyorgarlik ko'rib endi omad va muvaffaqiyat tilab qolamiz azizlar bugungi dasturimiz mehmoni navro'zbek sobirov yulduzi bilan yonma yon dasturi biz boshladik yana marhamat assalomu alaykum aziz qadrli yurtdoshlar assalomu alaykum bayram muborak bo'lsin yangi kun navro'z bayramlari yurtimizni eng milliy qadriyatli bayramlaridan urf odatlarimiz namuna bo'ladigan ajoyib bayram navro'z bayramlarida barchangizni ko'rib turganimizdan judayam xursandmiz bayram muborak bo'lsin bugun navro'z bayrami va bugun biz ham Navruz bayrami sonida navro'zbekni studiyamizda ko'rishni xohladik va ular qarshilik bildirmadilar va bugun dasturimiz mehmoni ajoyib ijodkor ajoyib xonanda albatta sizning sevimli san'atkoringiz Navruzbek sobirov bo'ladilar xush ko'rdik sizni rahmat avvalambor assalomu alaykum deymiz kuzatib tyotganlaringiz uchun rahmat xursand bo'ldik savollarga javob berishga tayyormiz tayyorsiz a bo'ldi bo'lmasam boshlaymiz navro'zbek sobirov bugungi san'atkorimiz qo'shiqlarini eshitganda qizlar hushidan ketar darajada berilib eshitishgan u bilan birgalikda o'ynashgan bu, bu e, san'atkor tez qo'shiqni tayyor qilish va klip ishlash bo'yicha namuna bo'la olgan qolaversa ortidan juda ko'pchilik yoshlarni yetaklay olgan xonanda navro'zbek sobirovga birinchi savol nimaga yonmayapti hozir navro'zbek sobirov nimaga biz uni hozir yonganini ko'ra olmayapmizmi yoki ko'rmayapmizmi yo'q e, bo turibdi hozir ham qo'shiqlarimiz yaxshi ijod qilib turibmiz lekin yaxshi qo'shiq e, yetirish uchun hozir xalqqa katta summada kliplar ishlash kerak odamlarni hozir jalb qilish qiyin bo'lib qoldi to'g'risi qo'shiqni hozir chiqaradigan bo'lsangiz o'ylanib o'ylanib chiqaradigan gap e, qoldi hozir man konsert berayotganingizni işte, eshitib juda ham xursand bo'ldim adashmasam xalqlar do'stligi saroyida eng birinchi yosh jihatdan eng yosh konsert qo'ygan xonanda sifatida e'tirof etishadi sizni man jami statistikani bilmayman lekin haqiqatdan ham yosh jihatdan yakkaxon konsert dasturlarini navro'zbek sovirov birinchi bo'lib bergan edi lekin hozir konsert haqida emas bilasizmi nima haqida gaplashamiz eng avvalo mana shu birinchi yakkaxon konsert dasturingiz haqida gaplashaylik nimalar bo'lgan edi qanday bo'lgan edi hammasi rejalar qo'rqmaganmidingiz o'sha payt endi o'zizdan eshitaylik ozgina shu paytlarni eslaylik o'n yetti o'n sakkiz yosh vaqtlarim edi borgan vaqtim o'zi xalqlar do'stligi saroyini direktori ham aytdi judayam yoshsan hali dedi qo'rqmayapsanmi dedi u kishi u gapni aytgincha man uncha un, qo'rqib turganim yo'q edi u kishi aytgandan ma keyin man же sal qo'rqib boshladim konsertda bir kun qolganda shu sho'qqa tushib qolganman keyin o'sha yonimda endi rahmatli otam bor edi ular yordam berib turdi shu yerdamiz hammamiz deb parda ochilgandan уже oyoqlar qaltirab shu o'chadan keldi bir narsa shu kallamdan chiqib ketdi juda yam hayajonda bo'lganman buni tasvirlab berish boshqa narsa ko'zdama yosh kelib akalarimiz bor <laughs> edi og'alarimiz bor edi birinchi blok taom bo'lgandan keyin birinchi blokda ishlab yurganimni bilmayapman zalda ikkinchi blokga chiqqan vaqt zo'r uj zalni oldin muxlislar uganishib ketdi birinchi plodabor <laughs> edi zal turib o'ynab ketdi keyin anvar ham aytdi shu yerda anvar ham bor edi <laughs> oldin уже zalni dedi buyoqni bos dedi shu gap ham manga уже katta duh berdi chiqib уже ikkinchi blokda uyo <laughs> oylbketv <laughs> sizni bitta gap bilan tushkunlikka tushirib qo'yish ham oson bir gap bilan ruhingizni ko'tarish ham oson deyishardi mana hozir o'ziz tasdiqladingiz birinchi şəli... haligi san'at saroyi direktori aytgan gap bilan o'ylanib qolganingiz mana anvar sobirovni gapi bilan bu qanchalik pand beradi hayotingiz davomida bir gap bilan shu o'zimni o'zimninamdeb o'ylayman kamchiligim bir hozir aytdingizku bir gap bilan tushkulga tushib qolaman shuamni yomon ko'raman shuai yo'qotishim kerak deb o'ylayman bu yil konsertda nimalar bo'ladi qarang siz jurnal sotib yurgan o'sha xalqlar do'stligi saroyi edi siz ana endi ikkinchi yakkaxon konsert dasturingizni beryapsiz o'zi umuman mana shu konsert zaliga birinchi konsert qo'ymoqchisizda kirib keldingiz ruxsatlar olinishi baribir rahbarlar bilan uchrashishlar bor qanaqa bir his tuyg'ular kechadi ichingizdan keling bir o'rtoqlashaylik samimiy уje masalan konsert boshlandi ruxsat olindi degandan hayajon u konsert tam bo'lguncha o'tmaydi u hayajon konsert taom bo'lgandan keyin yelkaingizdan bir tog' ag'daranm bo'ladi endi misaan konser qo'rmagan san'atkorlarimiz juda ham yaxshi biladi usta sanatkorlardan man shu yerga borganda eshitdim juda yam hayajon bo'ladi ekan usta san'atkorlarda hayajondan keyin n bizada ikki barobar ko'p bo'ladi biz ular hali ko'p ko'p chiqmaganmiz u sahnaga hali yoshmiz tajriba narsidan ham ular baribir bizadan endi ustoz san'atkorlarda hayajon bordan keyin uni hayajonni tasavvur qilish qiyin u so'z bilan ifodalatib bo'lmaydi uma chiqasan hayajon nos aytsam ekan nav giysam ekan nav yangilik aytsam ekan kur o'y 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 konert o'tgandan keyin Gəl. o'zingga kelasan hayajonni uni tushuntirib bilmayman to'g'risi hayajonni faqat his qilgan odam biladi ha o'sha narsani his qilib o'sha konsert berib o'zi yakkaxon konsert dasturi yuraklarni hovuchlab nima bo'lar ekan bilasizmi mana konsert haqida gaplashyapmiz konsert deganda o'z o'zidan imtihon muxlislar oldidagi imtihon va konsert dasturlari berayotgan paytida konsert dasturlari rejalashtirilayotgan paytida san'atkor to'rtta beshta hit qo'shiqlarni ijro qilib butun respublikaga tarannum etib o'sha orqali endi bemalol bo'ladi konsert dasturi va bo'ldi man ikki kun uch kun xullas qancha kun bo'ladigan bo'lsa man mana shu kunni to'ldira olaman deb siz aynidan dam ikki ming yigirmada tayyorman deb o'ylaysizmi konsertga xudo xohlasa masalan aytganingizdek xit qo'shiq chiqarish kerak edi ko'pchilikdan eshitib turibmiz endi asalimsan degan qo'shig'imiz judayam bir xit bo'lib ketdi ko'pchilikda endi atrofimizdagi boshqa to'ylara boanda ham eshitamiz yana shunga o'xshagan qo'shiq chiqaring degan ko'p talablar ham bo'lib turibdi hozir yana bir qo'shiq ustida ishlab turibmiz ya yani, aytganimdek uni poytaxtimizda xudo xohlasa eng zo'r klip klipmeykerlar bilan ishlaymiz o'zgacha stilda bo'ladi odamlar ham shu go vau deb berishi kerakda xudo xohlasa shunday ishlaami bilasizmi oldingi mana kliplaringizni wow, man ko'rdim tayyorlanish jarayonida o'tirib ko'rib vo navro'zbek mana bu klipim mana shunaqa bo'lguvdi mana bu klip mana shu klipmeyker <laughs> bilan oluvdi bu mana shunaqa bo'ladi mana shunaqa bo'ladi hammasi bir bir xayolimdan o'tdi haligi <laughs> bitta koreys serialida bosh qahramon minxi kangni ham eslatib yubordingiz bir ikkita kliplaringizda juda yam bir shov shuvli kliplar bo'lardi oldin demak o'shanaqa qilib biz hozir ko'ramiz xudo xohlasa konsertdan oldin xudo xohlasa oz qoldi bu anshlak bo'lishi uchun haligi yashiringan syurpriz ozgina ochamizmi ozgina ochaylik endi yulduz bilan yonma yon dastur bu sirlarni ochishni yaxshi ko'radigan dastur bir oydan keyin endi uyog'i may boshlangandan keyin konsert boshlandi degan narsa endi klipni hozircha hali maslatlashmadik klipchi bilan poytaxtda toshkentga borgan vaqtda maslatlashamiz endi bir yeri klipni ma'lum hali biza u ishni qilmayapmiz xudo e, xohlasa orqadan massofka bilan klip ocapmiz yevropani kliplariga o'xshatib bir xil raqslar bilan u bir oy tayyorlanib raqs uchun ham bir oy ketadi raqslar bilan tayyorlanib o'n o'n besh kamida o'n besh yigirma odam orqada qizlar bollar bilan shundin bir yana endi aalarni o'zi klipchi o'zi rejissyor bilan gaplashamiz hozir bir besh foizlarni aytishim mumkin bir xil raqslar bilan hali bueda qilinmagan ishlarni qiljakmiz xudo xohlasa bilasizmi navro'zbek sobirov degandi de judayam to'g'ri tanlabsizlar shu raqsga tushib yondirb yuboradigan inson ko'zni oldiga keladida mana nimaga uylanganingizdan keyin kostyum shim kiyib boradigan bo'ldingiz to'ylarga yo'q man bir xillikdan qisqa masalan xalq ham xillikdaxashunay bir xillik bo'lsa masalan chiqqanimda to'rt besh yil masalan jn yurdim to'g'ri keyin kostyum shimlarga o'tdim hozir yana boshqadan boshqa stilda shunday o'tib o'tib o'tibtuo'zim to'g'risi bir xili yomon ko'raman shuning uchun xalqa ham yangilik kerak yangilik asib tugan yaxshi birinchi sochingizni stilini man eslayman buni ikki ming o'ninchi yil iqbol telekanalini e, bayram soni iqbol shou yangi yil bayrami yangi yil bayramida ko'rganman haligi oldiga bundoq oldilariga tushib qo'yardi navro'zbek sobirov keyin oradan bir <laughs> oy o'tgandan keyin bitta klip jarayonida bitta klipqeb qo'yadigan bo'ldi umuman boshqacha navro'zbek sobirovni ko'rganmiz biz mana shunaqa tuburilish yangiliklar qilinayotgan paytida mana kim ko'proq maslahat berardi sizga mana hozir ancha jiddiylashgansiz baribir bilasizmi siz unchalik qarimadingiz lekin <laughs> bosa bosib bosilgansiz yes. yo'q yo'q u vaqtda e, rahmatli otam ko'pincha yordam berar edi stilimiz ham boshqasi ham qo'shiqlarimizdan hamma narsaga yordam berar di hozir endi o'zlarimiz masalan manda ul og'am bor maslahatlashamiz ukam bor uchimiz bir yerga kelib shu masallashgan holda boa lekin u vaqtda ko'pincha to'qson foiz akamni o'zi ataradi tub burilishlar <laughs> qilib Üz, tashlardi o'zi ataradi hamma narsani demak konsertda biz raqs ko'ramiz albatta xudo xohlasa konsertda o'ynab shu konsertni judayam bir yuqori kayfiyatlarda e o'tkazamiz shou mizda turibmiz ham bizani buyil ijod boshlganimizga 10 yil bo'ldi xudo xohlasanl yubiley konsert bo'ladi shuning uchun boshqacha bo'lishi kerak xudo xohlasa navro'zbek sobirovni konsertlari umuman boshqacha bo'lgan doim va bu konsert dasturi ham albatta yanada yuqori pallalarni zabt etadigan ajoyib konsert bo'lishiga biz ishonamiz azizlar yulduz bilan yonma yon teleradio loyihasi va bu bugungi dasturimiz mehmoni navro'zbek sobirov yakkaxon konsert dasturlariga tayyorlanayaptilar va keling bayramda ko'proq qo'shiqlar bo'lishini istaymiz qo'shiqlar raqslar bo'lishini istaymiz birgalikda mana shu sahnada sizlarga bayram shukuhini taqdim etamiz degan niyatdamiz va bayramda yana qanaqa qo'shiq aytamiz sho'x faqat sho'x faqat sho'x qo'shiqlarini ijro qilamiz marhamat judayam chiroyli qo'shiq haqiqatdan hit ikki ming o'n to'qqiz va judayam yorqin konsertni bezaydigan qo'shiqlardan biri endi sizga bitta kichkina ma'lumotdan olingan savol yosh paytingizda man xonanda bo'lmayman futbolchi bo'laman der ekansizu futbolga ketayotgan paytida bitta tuxum ichib ketar ekansiz mana shu joyiga hayron qoldim ikkalasini futbolist <laughs> bo'laman deganim <Okey>, to'g'ri to'g'ri ma'lumot lekin tuxumni kim aytdi bilmayman tuxum noto'g'ri ma'lumot berilgan tuxum yo'q yo'q <laughs> yo'q tuxum yo'q futbolist bo'laman deb o'qishni ham toshab ketganman to'g'risi beshinchi klasslarda o'qib turib beshinchi klassdan keyin oldinan borib urganman maktabga aan hayolimda futbol bo'lgan futbolchi bo'laman deb to'rt besh yil professional futbol bilan shug'ullanganman haqiqiy futbolist bo'laman degan niyat bo'lgan xorazm jamoalarida o'ynaganmisiz qanaqa bo'lgan bu yo'q endi oltinchi yettinchi sinf vaqtlarimda ha bu yosh payt internat futbol internatda shug'ullanark lekin niyatimiz bor edi shu paxtakor klubini muxlislik qilar edik o'ynash niyatlarimiz bor edi shu yerda siz bilan birga futbolga qatnagan mana jaloviddin masharipov jamshid iskandarovlar birga siz bilan birga ular bilan siz ham paxtakor e, futbol klubiga o'qishga ketishingiz kerakmidi endi ular bizadan aldin ketdi keyin bizlar ham borishimiz kerak edi bir ikki sabablarga ko'ra biza uch bola edik uch bola qolib ketdik shundan keyin man futbolga qiziqishim so'ngan qolib ketgan shu bilan endi to'g'risini ayting o'sha so'nmasidan oldin porlab turgan paytida haligi bitta narsaga ishtiyoqim işte porladi deb o'qishni tashlabormanglar bu juda yam yomon ekanligini aytyapti navro'zbek sobirov albatta bitta savolda mana shu jaloliddin bilan jamshiddan yaxshi o'ynarmidingiz yo ya, ular sizdan yaxshi o'ynarmi <laughs> <laughs> endi bilmayman hozir man futbol o'ynadigan bo'lsammada uni taqqoslab ko'rsa edi <laughs> o'sha paytda birga o'ynab yurgan paytingizda endi ularni futbolda futbol tili bilan aytganda a degan narsa bo'ladiularni o'ynaydigan joyi boshqa mani o'ynaydigan joyim boshqa masalan jaloliddin do'stimiz chap qrayda o'ynaydi chap jamshid markazida jamshid do'stim man o'ng tarafda o'ynardim demak mana raqobat o'ng taraf bilan chap taraf jaloliddin hozir yaxshi porilayapti yo'q bizda o'ng taraf bilan masalan mani mənı... o'ynaydigan pozitsiyamda yana bitta zamenda o'tiradigan bola bo'lsa man o'sha bilan nima qilaman raqobat qilaman jaloliddin o'zini chap tomondagi raqobatchisi bilan raqobat qiladi mayli do'stingizni raqobatdosh sifatida ko'rmayapsiz savolni boshqacha qilib beraman shuni tagiga aytmoqchiman baribir o'ng tomondan ko'proq hujumlar bo'larmidi o'sha paytda chap tomondan <laughs> endi eslab bilmayman to'g'risi lekin e, yaxshi o'ynamasangiz bizada shundayi yaxshi o'ynaydigan bolalari toshkentga olib ketar edilar poytaxtda kelib ko'radilar saylab saylab ketadilar biza uch bolani tanladilar demak bizar ham yomon bo'lmapmiz ichada keyin bir ikki nara bo'lib qoldi uyoqda yashadik bilmayman nimalar sabablar bo'lib qoldi shu bilan man ketib qolganman futboldan keyin afsuslanasizmi hozir <laughs> yo'q afsuslanmayman nima uchun deganda hozir man ikkinchi kasbim baribir futbol o'ynab turaman o'zimga yoqqan vaqtda bemalol do'stlarim bilan yialashib futbol o'ynab turaman o'ynab bilmaydigan holda bo'lsam edi sinar edim futbol o'ynab bilmayman hozir deb xudoga shukur berim sog' futbol o'ynab turaman mazza qilib do'stlar bilan az dam olamiz juda judayam yaxshi mana ijodga qaytamiz yana boshqacha ijod qila boshlagan insonni oldin hamma tanqid qiladi keyin esa ergashishadi deyishadi ijod olamida hayotingiz xuddi korey seriallaridek o'sha aytganimdek birdan porlash bilan davom etgan va o'sha paytda sizga ergashgan insonlarning necha ne foizi yoningizda hozir endi bor bizani masalan shu vaqtda qo'shiq chiqqan vaqtimizda yolamozo kelib ko'pchilik shu stil o'tib ketdi bizar shu stil bilan chiqqan vaqtda ko'pchilik o'tib ketdi lekin xalq o'zi baho beradi baribir kimga yarashadi kimga uh, qo'shiq aytish yarashadi masalan bor baribir bari yonimizda shogirlarimiz masalan anvarbek ukamiz duet ham aytganmiz mani stilimda qo'shiq aytaredi navriza aytaman demasam uni go'odam bilar edi mani stilimda aytib turganini boshqasini shu bir anarbek ukamiz bor shu bizani yo'limizdan ketgan yonimizda shu ukamiz bir ikki qo'shiqlari xalqimiz ham yoqdi haliiam yaxshi taniydi shu anvarbek ukamiz aytmoqchi bo'lganim nafaqat ijodiy tomondan umuman sal porlagandan <laughs> keyin yaqinlashib oladiganlar bo'ladiyu do'stlar <laughs> paydo bo'ladi ko'p ko'p qarindoshlar <laughs> paydo bo'ladi to'g'ri to'g'ri keyin sal efirdan ko'rinmay <laughs> qolsangiz yana tarqalib ketadi ha o'sha ma'noda aytyapman bo'lg'an to'g'risi o'zingiz kutilmaganda bireylardan kelib shuday bolalar bo'ladiku og'ayli bo'lib ketsak olasan bian darrov bo'ladi o'zi astan masalan o'zingiz bilasiz kim haqiqiy ki, do'st o'zimni do'stlarim bor to'y to'rt tana do'stim bor ko'p emas yaqinlarim shular ikki ming o'n to'qqizinchi yil bo'yicha mana shu xitlardan ko'nglingiz to'ldimi qaysi biridan ko'proq asalim sandan ko'proq kutilmagan darajada Uzun... bo'lib ketdi to'g'risi o'zi ideyani eshitmak borganda yerda rahmat aytib o'tishim kerak o'ktaamiz davletov she'rini yozdi temurbek ukamiz qo'shiqni ideyasini biza eshittirdi eshitganda evet. уже muzika yetgandan sos de, to'xtatadilad demin dur deb eshitdik ko'radlar deb uch to'rt bo'lib maslahlashib eshitdik hammamiz yoqdi bir eshitganda yaqdi shu sezasizku o'zi tortib ketadi bir birellara masalan muzika shunday muzika oladi eshitgan vaqtda ko bir sezdi hmm. bir ko'nglimiz hit bo'ladia shu klipni ham toshkentdan qiz oldirdik katta tayyorgarlik ko'rdik klipni ham boshlaib ishimiz deb ishladik ko'nglimiz to'ldi shu qo'shiqdan ko'nglimiz to'ldi mana qarang katta tayyorgarlik ko'rilgan sal ko'proq mablag' sarflangan qo'shiq o'zini oqlar ekanda demak hamma gap masalan qo'shiqni yoqimligida mayli lekin unga yondoshsh ko'proq foizi mablag'ga borib taqaladimi endi albatta hozirgi zamonda judayam shu narsa to'ri turibdi qancha pul ketgan mana shu qo'shiq klip tayyor bo'lishiga ikki ming dollarga yaqin pul ketdi aqsh dollari yigirma million yigirma million urgenchdan olingan klipga shuncha ketdimi chunki poytaxtdan qizl oldirdik kelib ketishi bu yerda bo'lishi undan tashqari klipchi klipc udad qiz bilan man bo'lgandan tashqari orqada shuncha inson bor bu yerda abedlaisiiz bo'ladi yigirmaga yaqin odam yurdi bizaga bu yerda yordambar bo'lgan e, xivada shu xivada ishladik unda e yordam berdigan odamlar bor juda yam ko'p insonni mehnati masalan qo'shiq tayyor bo'lincha uadn aranjirovka bo'lishi idea studiyadan qo'shiqni tayyor bo'lib chiqishi shuncha pul ketadi masalan undan tashqari keyi klip ishlanadi klipdan keyin efirga berish yigirma milliondan ham ko'p bo'lsa kerak deb o'ylayman hali youtube kanalingizda nimaga yangiliklar kamroq youtube yaqinda e, bir oylikda qiziqib boshladim to'g'risi ko'p qiziqtirib turibdilar hozir man uncha qiziqmas edim e'tiborni bermas edim hozir youtube kanalimni o'zim boshqarib turibman прямой efir qilib turibmiz boshqa shu hozir endi tushunib qotirman youtube hali qiza Kız, qo'yish kerak ekan shu to'ylarda xudo xohlasa suhbatimizni ham qo'yamiz deb turibmiz klip jarayonlarini fotosessiya jarayonlarini masalan konsert xudo xohlasa oldimizda konsertdagi jarayonlarni qo'yib boramiz muxlislar youtube kanalimda eng birinchi bo'lib ko'radilar xudo xohlasa konsert dasturlaringizga yana bir marotaba omad tilab qolamiz konsert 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 bilasizmi konsert haqida gapirganda oddiy tomoshabin nimani tushunadi qancha pul topar ekan ana shu konsert qo'yib deyishadi men o'ylayman hali konsert qo'yib pul ishlagan bo'lmasa kerak pul topmaysizlarmi yo'q yo'q faqat bizadan pul ketadi sezonda yiggan pulimizni borib <laughs> yo'q shuncha katta mabla'i xalq bilmaydi to'g'risi endi san'atchorga reklama bo'ladi konsert hozir xalqimiz shunday fikrlab qolgan konsert qo'ygan san'atchar zo'r san'atchor deb o'ylaydigan bo'lib qoldi shu konsert ko'rtsa o'is zo'r ekan deb o'ylaydib shuncha ijod etib klip ishganing foydasi yo'q ko'pchilik muxlislarimizdan talab tushaverdi konsert qachon konsert qachon instagramga rasm qo'ysam kommentariyaa konsert qachon kutamiz keyin maslallashgan holda demak bir konsert qo'yadigan yeriga keldi xudo xohlasa man zo'rman deb aytmasam bular aytmoqchi emas shekilli bitta ko'rsatib qo'yay o'zimni xudo xohlasa bor mahoratimizni konsertda ko'rsatamiz man bilasizmi siz navro'zbek sobirovni konsertidan nimalar <laughs> kutyapman navro'zbek sobirov bir <laughs> narsalarni tashkillashtirgan parda ochilganda haligi hammaga o'xshab chiqib kelmasdan bir joylardan tushib kelgan yo polni tagidan chiqib kelgan yo bir salyutlar bir narsalar tutunlarni ichidan kiyimlar oldingidek man pogonlar qanaqa qanaqa nima endi ozgina yana shu baribir olmoqchimanda konsert haqida endi aytsak niasi qachadi baribir qiziqamiz qaydangao ozgina baribir xudo e, xohlasa qo'shiqlar e, masalan qo'shiqlardan kelaidi bo'lsa qo'shiqlar boshqacha stilda qo'shiqlarimiz bor hali u stilda aytmaganmiz shu aytan shu boshqacha stildagi qo'shig'imizni toshkentda ishlaymiz islaiz aytib o'tdim keyin kiyimlar Ki, masalasidan o'zgacha kiyimlar bo'ladi aytganingizdek o'sha haligi şey, pogonli zinjirli navro'z ne? sobiyovni ko'ramizmi biz konsertda bold. <laughs> <Kan se> <laughs> yani, o bo'ldi konsertga boramiz va qolganini o'zlarimiz tomosha qilamiz ba'zi qo'shiqlarigiz sizga yarashmagandek mana qarang ikkita qo'shig'ingizni misol qilib keltiraman erkakdan erkak bo'lmas bu sizniki sizga yarashadigan yani, ijro erni xotin boqmasin manimcha sizga tushmaydigan yani, ijro har er xil muxlislar bo'ladi estrada yo'nalishida aytaversangiz ham bo'lmaydi xorazmda erni xotin bo'lmasa xoramcha qo'shiq endi xoramchi to'yladan masalan estradavaimizda xoramcha qo'shiq aytsin deydigan muhlislar ham bo'ladi sho'x qo'shiq shunday davralar bo'lib qoladi faqat xoramcha qo'shiqda tortadigan davra bo'lib qoladi man dona ham o'zimisho'x xit bo'gan qo'shiqlarimni aytmayman u davrada faqat xoramjada sho' qo'shi aytsam davra qizmaydi shundayo'li qoladi bir xara ham kerakmaydihu to'ychi uga keladianbo'ladi shunday bir o'ris sifat insonlarga o'zbekcha qo'shib bo'lmasin xoramcha qo'shib bo'lmasin shunaqa qo'shilar m bo'lmasin deydiganlar bo'ladi bizga faqat xorazmcha qo'shiq bo'lsin deb talab adiglar bo'ladi даже kiyinib kelishingizga ahamiyat beradigandamlar bo'ladi masalan yana siz aytib o'tdingiz qasimla ko'pchilik kelib mangato'ya kelma dedilar chiroyli kiyinib qosum ish masalan shu klipingizda shunday muxlislar bor e ular asl muxlis deyiladi klipinizga shu klipingdagi gimina deydilar ular har bir narsangizga e'tibor bar muxlislar shuning uchun har xil yo'nalishda man qo'shqaha harakat etaman to'g'risi yulduz bilan yonma yon teleradioloyihasi va bizda ana endi blitz savollar siz uchun eng yaxshisi tarkan sardar o'rtach ronaldo inson sifatida ronaldo Çünkü internetten gördüğümüz cüddeyem köp yardımlar etedi, sahi insan. Ronaldo din sahi buluşa hareket etedi hemen. Cüddeyem aç yatkan insanlara, ben küzetip paramın, çünkü yardım, pul, pul ötürdü, çünkü yardım, azı kavga et Ben şu insana hareket kılama, şu insanla buluşa. İnsan sıfatında Ronaldo. Şu Ronaldo'dan buluşa hareket etedi hemen, insan sıfatında, cüddeyem hürmet etedi hemen. o'zi aytgancha ko'rsatuvni bir yeriga qiziqib keldim man o'zi barsachilarni savol berdingiz qaysi klub balet etasiz deb ikkiyu nol deb aytdingiz o'tgan ko'rsatuvda manimcha adashmasam man aynan keldim xudo xohlasa mani izimda yana realchilar keladi bu yerga hozircha ikkiu bir manimcha to'g'rimi ikkiu bir hali xudo xohlasa biza aldan o'tib ketamiz o oh, mana mana bizda ham el klassiko <laughs> yulduz bilan yonma yon dasturida el klassico bu e, ikkiu bir degani to'g'ri gap bo'lishi mumkin emas o'tgan hafta o'tgan hafta e, dasturimizda ravshanbek matniyozov e, ajoyib do'stimiz ishtirok etgan edilar va ular ham barselonaga isimosi ekanliklarini aytib o'tgan edilar o'sha paytda q nol bo'ldi barsachilar ikki marta keldi yulduz bilan yonma yon dasturga realchilar qani sizlar degandim mana gap bo'lishi mumkin emas ho'p davom etamiz blit savol eng sevimli hobbingiz futbol o'ynash futbol ko'rish futbol bo'yicha bahslashish o'ynash o'ynash charchab turibsiz charchab turibsiz birinchi qaysi ishni qilgan bo'lardingiz uxlash oila bilan o'tirish studiyaga borib ovoz tushish uxlash uxlagan bo'lardingiz uxlamasangiz baribir evet, yaxshi chiqmaydi u studiyaga borganingiz baribir evet, foydasi bo'lmaydi uxlab ovoz dam olib o'zingiz ijod etaman deb uqudan ux, do'yib tursangiz unda boshqacha bo'lib chiqadi orzuingizdagi mashina rusumi ma? malibu mercedes Range Rover. mercedes Range Rover ham juda yam yaxshi ko'raman ikkisi bo'lganda Ha, shuning uchun ham bor ijrosini eng yaxshi ko'radigan xonandangiz ulug'bek sobirov qo'shni xudoyberganov bobur sobirov endi uchsi 3 xil yo'nalishda o'zini hurmat qilaman ijoblarini uhi ham yoqadi endi bularni ichida ulug'bek sobirov ijrosi manako'proq azizlar yulduz bilan yonma yon dasturi bugun dasturimiz mehmoni navro'zbek sobirov va biz navro'zbek sobirovdan yana siz sevgan qo'shiqlarini eshitishga tayyormiz navro'z bayramlari sonida navro'zbek sobirov marhamat sahna sizniki istiqbol telekanalida tayyorlangan sumalakdan sizga ham ilindik endi hozir mana sakragandan keyin buni sizga endi tottirmaymiz baribir totib ko'rishingiz mumkin bo'ladi sal keyinroq nafas rostlab olgandan keyin navro'z bayrami doshqozonlarda sumalaklar bilan go'zal va har bir aziz va qadrli insonlarimizni har bir kunlari navro'z har bir kunlari bayram bo'lsin deya navro'zbek sobirovdan bayramona tilaklarni qabul qilib olamiz barcha yurtdoshlarimizga bayram muborak bo'lsin deyman shunday bayramlarni ko'proq ko'p borish hammamizga nasib etsin faqat shunday yaxshi kunlarda ko'rishish yaxshi gullarda xizmat olib borish ham nasib etsin yana bir marotaba tashrif uchun rahmat, rahmat. yana bir marotaba konsertlarga omad rahmat. va yana bir marotaba mana shu shijoat şu, sizni aslo tark etmasligini tilab qolamiz aziz va qadrli yurtdoshlar yulduz bilan yonma yon teleradioloyihasi shu o'rinda bayramona soniga yakun yasaydi bugungi dasturimiz mehmoni ajoyib ijodkor navro'zbek sobirov bo'ldilar navro'z bayramlaringiz muborak bo'lsin yulduz bilan yonma yon teleradio loyihasi barcha ijodkorlar nomidan yana bir marotaba sizni oilangizni xonadoningizni faqatgina eng go'zal yangiliklar <laughs> kirib kelishini yangi kunda yangiliklar faqat yaxshi bo'lishini chin dildan istab qolgan holda xayrlashamiz yulduz bilan yonma yon teleradio loyihasida yana ko'rishguncha istiqbol telekanali bilan birga bo'ling sog' bo'linglar